Hurmatli do'stlar, qo'limda gul bilan kechki payt mana bu bugungi yig'lagan onaxonimiz uylarini topib keldim. 8 mart bayrami bilan tabriklayman. Assalomu alaykum, O'zbekiston xotin qizlari. 8 mart bayrami bilan tabriklayman. O'zim Yashnobod tumani obodonlashtirishda ishlayman. Bugun bizni bayram tadbiriga chaqirganida Koreya ishxonasini ichiga, lekin bergan подарка si nega siz o'g'irlab ketyapsiz, qo'limdan bitta kishi olib qo'ydi. Lekin man o'g'irlaganim yo'q edi, o'sha подарка ni kerak emasdi. Qaytib boshqa man chaqirmasa, iltimos. Bu yil emas, 2 yildan beri mana shunaqa ahvolga tushib qolaman. Manga birov sadaqasi ham kerak emas, iltimos. Butun O'zbekiston xalqi ko'rsin, iltimos, ko'rsin. Ular rozi bo'lsin, olgan oyligim arziragan pul, lekin menga o'sha narsa kerak emas. Chaqirgandan keyin odam sharmanda qilmasin. Man o'g'irlik bolalarimni boqmaganman. Iltimos, shunga chora ko'rishlarini so'rayman. Hozir onaxonni xursand qilib ketamiz. Sog', yo'l boshlang, sizdan keyin yo'l boshlang. Rahmat. Qandaysiz? Kelib ketishdi bolalar. Ha. Sizga rahmat. Endi bu gul sizga. Voy, rahmat, topganingizga baraka bersin, umringizdan baraka toping. Bugun anaqa qilibsiz. Endi o'tiring, o'tiring, o'tiring. Sizlarga rosa noqulay bo'ldi. Ha, mana oching. Ha, ataylab buni sizga atab oldim. Hozir anta o'ylab o'tirib, bittasi artistlar bittasiga anaqa beribdi, bitta taqadigan, nima deydi, цепочка. 1000 dollarga oldim. Voy, umringizdan Mabodo baraka bir narsa qiynalib qolsangiz, sotsangiz ham 13-14 million so'mlik narsa. Yo'q, sotmayman. Mabodo. Endi buni hozir qandaydir taqishimiz kerak sizga. Mana endi Baraka toping, rosa. Buni размер i katta bo'lsa, o'zingiz to'g'irlaysiz. Bo'ldi. Endi men buni qanday taqaman? Men tushunmayman-ku buni. Taqib olasizmi o'zingiz? Taqib ko'raychi bir narsa, rahmat. Hozir o'ylayapti, artistlarga anaqa beryapti, sovg'a zo'r, anaqa цепочка nima berdi deb o'tirib, hech qachon man shu yoshgacha hech подарка olmagan, bu yil oldimu. Bitta o'zingiz gapiribsiz, butun Ha, O'zbekistonga. Kecha xafa bo'ldim, yig'latdi mani, rosa yig'latdi. Qilib подарка berib olib qo'yishdimi? Ana kichkina pechenye bilan bunday коробка da. Qani? Voy, umringizdan Qani? baraka toping. Hurmatli Umringizdan baraka toping. obunachilar, biza shu sizlarni nominglardan bu onaxonni iltimosini rosa directga ko'p odam yozdi. Azaga toping shu onaxonni, bir подарка bilan tabriklab keling deyishdi. Shunga mana gul bilan keldim. Ha, qimmatbaho o'zingizga olib kelibdilar. Umrdan baraka top, lekin man sovg'a olaman deb o'ylab bo'ldim. Yo'q, bildik biz uni. Просто mabodo shunaqa onaxonlarni, obodonlashtirishdagilarni, Mardikor bozoridagi onaxonlarni kim xafa qilsa, man bilan muammo bo'ladi bu odamlarda, aytib qo'yib. Biz chunki onani begonasi bo'lmaydi. Jannat onalar oyog'i ostida. Shuning uchun obodonlashtirishdagilarni biz har doim shunaqa xursand qilib kelamiz. Mayli, 8 mart o'z yo'liga. Ro'za Ramazon kunlari sizga bu bizdan sovg'a. Rahmat, umrdan baraka topsin deb singlimga aytdim. Malika menga hech kim подарка bermaganlar. Shu yoshgacha ikkalamizga bir xil ishga olib keldi, bolalarimga olib keldim. Kecha soat 5:30-6gacha o'sha anaqada maktab oldida qo'yliqqa keladigan остановка da rosa o'tirib, sovuqlar qotib, qo'llarim muzlab ketdi. Kelaymi, kelmaymi uyga, o'zimni o'ldiraymikin, bolalarimni oldiga borib, keyin shu bo'lka nonlarim bordi, Mirzo Ulug'bekdan borib olib keldim. Nima qo'y, bolalarim xafa bo'lmasin, non olib boray deb 8ga yaqin yetib keldim. Og'iz ochar payti undan ham o'tib ketdi yo'lda, sovuqda oyoqlarim suvga botib keldi. Voy, topgan baraka bersin. O'sha videongizni ko'rib, butun O'zbekistonga deganingizga biz ham Aytdim. ko'rib qoldik. Ko'rsin, O'zbekistonda Shunga tepadagilar ko'rsin. hozir kechki payt borib tilla do'konni ochtirdim. Shu onamga olgan sovg'adan qimmatini sizga oldim. Voy, mayli, onangizni Eslab rohatlari yurasiz. ko'rsin. Mayli, umringizdan baraka topsin. Hech ham menga hech kim sovg'a, bitta qizim berdi bu yil. Ha. Bugun xursandmisiz? Xursandman. Man kelgan, mani tanimaysiz. Yani telefonda boya ko'rib o'tirdi, qizim bilan ko'rib o'tirdik. Biz ko'p obodonlashtirishda ishlaydigan onaxonlarni ko'pini xursand qilib yuramiz. Ko'piga yaxshi продукт lar tarqatamiz, issiq kiyim tarqatamiz. Bugun просто ko'rib, manda ham ko'p, manga ham ko'p dardlarni aytishadi, bizga baland nazar bilan qarashadi. Ya'ni past nazar Past bilan. nazar bilan Past qarashadi. bizani shunaqa Odam uni kiyimimizni, ko'rmaydi. спец kiyimimizni kiyishni ko'rgan, ko'rishsa bizani Jirkanadi. har doim ham odam kerak bo'lsa taksilar ham o'tkazmaydi, shunaqalar ham bo'ldi. Bor. Mabodo mana siz bizni sovg'a, mabodo qiynalsangiz, sotsangiz ham 13-14 million pulingiz bor. Sotmayman. 1000 dollarga oldim, 10 grammli narsa. Siz Hayotda uchun. olmaganim, rahmat. Siz uchun. Menga mingni bersa, sizga bundan ham ko'p milliard milliard pullar bersin. Umringiz uzoq bo'lsin, bolalaringiz Kim sizni xafa rohatini qilgan ko'rib, bo'lsa, o'zini Xudoyim xafa qilsin. Sog' salomat bo'lib, bolalar rohatimizdan baraka topib, sog' salomat yetib. Boshqa yig'lamang. Biz shu yerdamiz. O'g'illaringiz bor, nima bo'lsa ham. Oh, rahmat, mayli, ikkita qizim bor. Yo'q, biz o'g'illaringizmiz, biz. Xo'p, onajon, yaxshi qoling. Sog' salomat Xursand bo'ling. bo'linglar. Yaxshi kunlaringizga taqinchoqingizni taqib, o'ynab, kulib yuring. Hech ham yig'lamang. Xudo xohlasa, mana bunaqasi Xudodan qaysi. Xo'p, yaxshi qoling. Duo qilib qo'yasiz.